Assalomu alaykum aziz kun o'z muxlislari. Bugungi suhbatdoshimiz Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi direktor birinchi o'rinbosari Dilshod aka Saidjonov bo'ladilar. Bugungi suhbatimiz mavzusi kuni kecha qaror loyihasi tayyorlangan nizom bo'yicha, ya'ni O'zbekiston qonunchiligiga zid bo'lgan axborotni bloger yoki veb-sayt sahifasidan o'chirish masalasi bo'ladi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Dilshod aka, kuni kecha mana nizom loyihasi e'lon qilindi va bu bo'yicha yana takliflar ishlab chiqilyapti. Nizomni qabul qilish zarurati nima sababli bo'ldi deb o'ylaysiz? Bunga qanday omillar sabab bo'ldi? Birinchi navbatda shuni ta'kidlashim shart, bu hali loyiha, ya'ni uni portalga qo'yilishdan maqsad uni ustida yana ish olib borish. Endi nima sabab bo'ldi bu hujjat paydo bo'lishiga? Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi O'zbekiston axborot maydonini monitoring qiladi. Biz ham bo'ynimizga qo'yilgan vazifalardan bittasi bu axborot xavfsizligi masalalarida qatnashish. Bu ko'tarilgan norma, aytaylik, u 2014 yildan beri amalda, ya'ni O'zbekistonda axborotlashtirish to'g'risida qonun qabul qilingan. Uni 12.1 moddasida o'sha qonunning o'zida blogerlarga ham ta'rif berilgan va 12.1 moddasida veb-sayt egasi, veb-sayt sahifasi va egasi va bloger o'z veb resurslarini ma'lum bir ma'nodagi axborot tarqatishiga yo'l qo'ymasligi kerak. O'sha moddaning ichida aynan nima bu axborot ichiga kiradi aytib o'tilgan. Masalan, terrorizm va ekstremizm bilan bog'liq mavzular, narkotiklar bilan, giyohvand moddalar bilan bog'liq mavzu, pornografiya shuni ichida. Keyin diniy adovat qo'zg'ash yoki millatlararo adovat qo'zg'atuvchi, biron bir kishini tahqirlash, unga nisbatan yolg'on axborot tarqatish, shular hammasi shu axborot qatoriga kiritilgan. Va yana oxirida to'ldirilganki, ya'ni boshqa jinoiy javobgarlik nazarda tutilgan. Birinchi navbatda, endi 2014 yildan beri bu modda amalda, lekin afsuski biron bir hech kim bunga e'tibor bermagan. Internet O'zbekistonda rivojlangan sayin, blogerlik kuchaygan sayin, internet ommaviy axborot vositalari va boshqa Facebook, Instagram, Twitterni rivojlanishi va xalq o'zini fikrini erkin ifodalashi bu normal holat, lekin aynan shu moddadan kelib chiqib hech kim yo'l tutmagan. Ya'ni ijtimoiy tarmoqlarni kuzatadigan bo'lsak, uni ular ichida ancha-muncha qonunga zid axborotni uchratishimiz mumkin. Agentlik birinchi navbatda bu haqda hammaga eslatdi, shu modda borligi haqida. Va bu biroz e'tirozga sabab bo'lgandi. Keyin u blogerlarga va ommaviy axborot vositalariga tushuntirildi. Hamma o'sha veb-sayt, veb-saytdagi sahifa va egasi va blogerlar o'zlarini postini tagida qoldirilgan kommentlarni ham kuzatishlari kerak. Normal bir post yozib turib, uni tagidagi kommentlarga e'tibor bermaslik, sharhlarga e'tibor bermaslik, u sharhlarning ichida masalan o'sha terrorizm, ekstremizm chaqiriqlari bo'lsa agar, yoki adovat qo'zg'atuvchi har xil chaqiriqlar, tahqirlash bo'lsa, umuman so'kish holatlari bo'lsa, bu o'zi dunyoni har bir davlatida taqiqlanadigan axborot. Biz bu normani ishlab chiqayotganda albatta jahon tajribasini o'rgandik va shuni ko'rdikki, o'sha 12.1 da sanab o'tilgan qonunga zid axborot bu dunyoni deyarli barcha davlatlarida noqonuniy hisoblanadi. Yangilik yo'q desa ham bo'ladi. O'sha uchun biz faqat uni mexanizmini tushuntirmoqchi bo'ldik. Demak, bu boshqa davlatlar tajribasida ham bor. Albatta, va masalan o'sha Buyuk Britaniya tajribasi o'rganildi. Keyin Fransiya, Germaniya tajribasi, AQShda ham qaraldi. Yevropani ko'p davlatlarda, shu tarzda Osiyoning ham davlatlarida 12.1 da sanalgan o'sha terrorizm, ekstremizm, giyohvandlik, pornografiya, tahqirlash birovni hammasi taqiqlangan. Biz internet ommaviy axborot vositalarini yig'ib gaplashgandan keyin mana shunaqa bir mexanizm yasashga qaror qildik. Agentlik o'zini bo'yniga, demak, ogohlantirishni olyapti, ya'ni qay tarzda? Masalan, blogerni vaqti bo'lmasligi mumkin yoki internet ommaviy axborot vositasida endi 2-3 ta stranitsa ijtimoiy tarmoqlarda yuritadigan bo'lsa, masalan, Facebookda, Odnoklassniki,
Instagram da gerde faaliyet obarsa, onlar da adam bulmasligi mümkün, oşa komentlarını kuzatıp barış. Mesela onların vaxtı bulmayı kalışı mümkün, malum bir sebeplere göre. Şunun için, oşa yığılışta kelişildi ki, agentlik, şunaka bir mekanizm işlap çıkardı ki, onge göre agentlik monitoring kıladı. İctimai tarmaqlar ve mabada oşa kanun gezit akbarat topulsa, o amma akbarat vasitasını, ya ki blogeri, endi biz hozir taklif qilyapmiz, ya'ni messenger sahifasini egasini ham ogohlantiradi. Tanqidlar hozirgi kunda ko'p, juda ham ko'p bo'lyapti. Masalan, ba'zi bir tashkilotlarda faoliyatiga nisbatan ham bo'lyapti. Shunaqangi tanqid qilganimizda ham bizga nisbatan bunday axborot, bunday xabarnomalar kelmasmikin degan katta qo'rquv bor-da hozir. Endi shuni hisobga olish kerak. Bu norma ommaviy axborot vositalari to'g'risidagi qonunga yoki jurnalistlarni professional faoliyatini himoya qilish to'g'risidagi qonunga hech teskari emas. Ya'ni ular talablarini ham hisobga olgan. Tanqidiy material bu odatda jurnalist yoki bloger tomonidan ma'lum bir izlanish asosida yaratilgan material. Agar e'tibor bersak, u 12.1 modda biron bir tanqidiy material haqida gap ketmayapti. Ya'ni aniqki mana terrorizm tushunarli, ekstremizm tushunarli, adovat qo'zg'atuvchi xabar, masalan, millati bo'yicha birovni kamsitish, shunga o'xshagan axborotlar, tushunarlida, bu oddiy narsa. Uning ustiga tahqirlash, birovni so'kish, bu ham o'zi aniq narsaki, bular hech tanqidga aloqasi yo'q, masalan. Tanqid odatda konstruktiv bo'ladi. Masalan, biron bir vazirlikki faoliyatidan kimdir qoniqmasa, odatda e'tirozini yozadi. Nima muammo ekanligini yozadi. Yoki biron bir hokimiyatga nisbatan e'tirozi bo'lsa, u aytishi mumkin, mana yo'llar yomon, murojaat qilgandim, javob berishmadi. Bu odatiy bir qonun doirasida aytiladigan gaplar. Ularni umuman mana bu yangi yaratilayotgan mexanizmga aloqasi yo'q. Bunday tartib joriy qilinsa, o'ziga yarasha kadrlarga bo'lgan talab ham ortsa kerak degan. Bir qiziq savol tug'ilyapti-da, ya'ni aytmoqchi bo'lganimki, juda katta informatsion poliyani nazorat qilish bunaqangi holatda juda ham qiyin. Shu holatda kadrlar zaxirasi qanaqa? Kadrlar yetarli darajadami? Chunki ertaga norozi bo'lib sudga berish mumkin, sudga borish kerak, misol uchun bu holat bo'yicha monitoring olib borish kerak. Endi agentlik doirasida markaz bor, o'sha markazimizni vazifasi monitoring qilish. Endi u yerda kadrlar yetarli, endi bu ular uchun og'ir ish. Bu mas'uliyatli ish, buni hammamiz tushunyapmiz. Va bu normani bajarish axborot xavfsizligi bilan xavfsizligimiz bilan bog'liq. O'sha mexanizm shaklida emas, elektron tarzda amalga oshiriladi, ya'ni elektron tarzda yuboriladi xabarnoma va elektron tarzda javob olinadi. Agentlik agarda masalan veb-sayt egasi, veb-sayt sahifasi egasi, bloger agar olib tashlamasa, masalan, qarshilik bildirsa olib tashlashga, agentlik uni sudga berish mumkin deyilgan. Ya'ni beradi deyilmagan, sudga berishi mumkin. Ya'ni maksimal tarzda yumshatib yozganmiz bu mexanizmni. Kadrlar masalasida muammo ko'rmayapman. Bu yerda bu bizning vazifa, o'sha maydonni kuzatib borish va O'zbekiston axborot xavfsizligiga xavf tug'diruvchi qonunga zid holatlarni aniqlash. Bizlarda internetda muloqot qilish madaniyati hali yomon rivojlangan. Odamlar bir-biriga muammoni muhokama qilar ekan, bir-birini so'kishga o'tib ketadi. Bu holat qonunga zid holat. Ya'ni jinoyat kodeksimizdan, ma'muriy kodeksimizdan o'sha moddalar bor. Tahqirlash bilan bog'liq holatlar. Mana shu mexanizmni oxirgi bir maqsadi bu o'zaro muloqot madaniyatini yaratish. O'shani bir etika qoidalari doirasida, umumiy insoniy qoidalar doirasida o'zaro o'sha sharh bildiruvchilar o'rtasida biron bir madaniyatni yaratish. Endi aminmizki, bu vaqt o'tishi bilan shunga olib keladi. Dilshod aka, mazmunli suhbatimiz uchun katta rahmat. Umid qilamanki, bunday suhbatlar davom etadi. Ya'ni o'zaro shunday muloqotlarimizni davom ettiramiz. Rahmat.